Yoshlar jamiyat ishonchi aholining ilg'or qatlami kelajak vorislaridir. Bugungi kunda ularga berilayotgan imkoniyatlar va bildirilayotgan ishonch samarasini erishilayotgan natijalarga qarab anglab yetish qiyin emas. Fikrimizni birgina Adliya vazirligi tizimida mehnat qilayotgan yoshlar misolida asoslash mumkin. Xususan endilikda vazirlikda jami 8200 nafar xodim faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, shundan 2365 nafarini, ya'ni jamoaning deyarli 30%ini aynan yoshlar tashkil etadi. Quvonarlisi shundaki, ularning 212 nafari turli tarkibiy bo'linmalarda bevosita rahbarlik lavozimlarida ishlab kelmoqda. Adliya vazirligi markaziy apparatining o'zida esa 20 nafar yosh rahbar xodim faoliyat yuritadi. Bu raqamlar o'z navbatida vazirlikda yoshlarni ishga kengroq jalb qilish, kadrlarni voyaga yetkazish va tarbiyalashda ularda yetakchilik xususiyatlari, rahbarlik ko'nikmalari, mas'uliyatli hamda malakali yondashuvni shakllantirishda puxta o'ylangan tadrijiy tizim yaratilganidan dalolat beradi. Aslida bu jarayon yoshlarning talabalik davridanoq yo'lga qo'yilgan bo'lib, jumladan huquqshunoslik yo'nalishida ta'lim olayotgan talabalardan iborat tarkibida respublika miqyosida yosh huquqshunoslar targ'ibot guruhi tashkil etilgan. Xususan, ana shunday faol bitiruvchilar orasidan 2021 yilda adliya organlari va muassasalariga jami 95 nafar yoshlar ochiq tanlov asosida ishga qabul qilingan. Xo'sh, vazirlikning o'zida faoliyat yuritayotgan yoshlarchi, ular rivojlanishi va jamiyat ravnaqiga o'z hissasini qo'shishda vazirlikning o'rni nechog'lik muhim bo'lmoqda? Mana hozir 26 yoshimda Adliya vazirligi davlat organlari va tashkilotlarining huquqiy targ'ibot ishlarini muvofiqlashtirish bo'limi boshlig'i lavozimida faoliyat yuritayapman. Adliya tizimini o'sha yaxshi kadrlar uchun doim o'sha keng eshiklar ochib berilishini guvohi bo'ldim. Mana masalan, ishga kirganimga o'sha 4 yil bo'lgan bo'lsa, Yaponiyada amaliyot o'tashga muvaffaq bo'ldim. Bundan tashqari, vazirlik tomonidan yaqinda Latviyaning huquq maktabiga o'qishga yuborildim. Bu o'qish davomida esa Yevropa huquqi, bundan tashqari qonunchilikni qo'llash, huquqiy sohadagi islohotlarni amalga oshirishda ayni o'sha yuridik soha vakillarining o'rni, mana shu jihatlardan tajriba orttirdik. Lavhamizning yana bir qahramoni Iskandar Genjayev ham maktabni bitiriboq yuridik universitetda tahsil olishni o'z oldiga maqsad qilib qo'yadi. Oliy o'quv yurtini bitirgach, oz muddat advokatlik sohasida faoliyat olib boradi, ammo o'z ustida muntazam ishlashni odat qilgan yosh huquqshunos bilimlarini yanada mustahkamlash, buning uchun chet elda ta'lim olish kerak degan xulosaga keladi. Xalqaro munosabatlar, bundan tashqari davlat boshqaruvi sohasida ta'lim olishni istaganim uchun huquq magistri yo'nalishida Germaniyaning Berlin shahridagi Humboldt universitetiga o'z hujjatlarimni topshirganman. Ya'ni bu universitet jahon reytingida top 50-talikka kiradigan universitetlardan hisoblanadi. Yosh mutaxassis xorijda o'qishni tugatib, yurtga qaytib keladi. Endi uning oldida bir savol ko'ndalang turardi. Qaysi tashkilotda chet elda olgan bilim va ko'nikmalarini hayotga to'liq tatbiq qila olish uchun imkon bor? Shu Adliya vazirligida ishga qabul qilish jarayonlari ochiq va shaffofligi meni o'ziga jalb qilganligi uchun o'zimni shu yo'nalishda sinab ko'rishga harakat qildim. Ishga qabul qilinishda Adliya vazirligiga hujjatlar topshirganimda birinchi bosqichda albatta test jarayoni bo'ldi. Ya'ni loyiq nomzodlarni ajratib olish uchun test jarayonidan muvaffaqiyatli kechganimizdan keyin komissiya tomonidan suhbat bevosita o'tkazildi. Bu jarayon ham o'ziga xos imtihon desak bo'ladi. Imtihon jarayonida ham sizga o'sha avtomatik generatsiya tarzida savol tushar ekan. O'sha 3 ta savol tushgandan so'ng ularga muvaffaqiyatli javob berilgandan keyin u tanlov jarayonida ham birinchi o'rinni egallagan holda Adliya vazirligi birinchi katta maslahatchisi lavozimiga tayinlandim. Oradan 1 yil o'tib esa hozirda yetakchi maslahatchi lavozimida ishlab kelmoqdaman. Umuman olganda, Adliya vazirligida hozirda faoliyat olib borayotgan yoshlarning aksariyati chet el oliy o'quv yurtlarida tahsil olib, yurt ravnaqiga o'z hissasini qo'shib kelmoqda desak, aslo xato qilmagan bo'lamiz. O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligida 1,5 yildan ortiqroq vaqt davomida faoliyat yuritganimdan keyin Buyuk Britaniyaning Exeter universitetiga huquq yo'nalishi bo'yicha magistrlik darajasiga qabul qilindim. Exeter universitetida magistrlik dissertatsiyasini himoya qilganimdan keyin O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligiga ishlash uchun yana qaytib keldim va jinoiy ma'muriy ishtiboy qonunchilik boshqarmasining bosh maslahatchisi lavozimiga ishga qabul qilindim va Angliyada orttirgan bilim, tajriba va ko'nikmalarim hozirda ishda menga qo'l kelmoqda. Misol uchun aytaylik, Exeter universitetida himoya qilgan magistrlik dissertatsiyasi hamda yo'qlangan mavzum bo'yicha hozir normativ huquqiy hujjatlarni ishlab chiqishda ular menga baza, ya'ni asos sifatida menga xizmat qilmoqda. O'qishimiz binosi yonida Adliya vazirligi binosi joylashganligi va vazirlik faoliyati bilan bevosita tanish imkoniyati yaratilganligi, amaliyot o'taganligimiz meni keyinchalik shu adliya organlarida ishga kirish va xizmat qilishga qiziqish paydo bo'lishiga zamin yaratgan. 2017 yilda o'qishni bitirib, dastlab adliya boshqarmasiga ishga qabul qilinganimdan so'ng o'tgan 5 yil davomida juda ko'p hayotiy
tajriba maktabini o'rgandim desam mubolag'a bo'lmaydi. Ish faoliyatim davomida magistraturada o'qish istagi tinch qo'ymagan. Bilamiz, ilmiy faoliyat bilan shug'ullanish uchun magistraturada o'qish zarur hisoblanadi. Shundan kelib chiqib, ish bilan birgalikda magistraturaga ham o'qishga kirish uchun tayyorlanishni boshlaganman. Aynan Rossiya Federatsiyasining Lomonosov nomidagi Moskva davlat universitetining magistratura bosqichida tahsil olish niyatim bo'lgan. Yosh bo'lishiga qaramay, tengqur do'stlari kabi orzu qilgan marralarga intilayotgan Sarvinoz Sunnatullayeva ham shu yilning oktyabr oyida chet elga ketishni rejalashtirmoqda. Belgiyaning Gent universitetiga grant asosida o'qishga qabul qilindim. Universitetda Yevropa huquqining eng yaxshi ilg'ori tajribasini o'rganib kelib, O'zbekistonda o'z mehnat faoliyatimni davom ettirmoqchiman. 24 yoshda bo'lishimga qaramasdan, xorijdan keladigan, juda katta tajribali yoki katta lavozimlarda ishlaydigan, juda ham qiziqarli insonlar bilan uchrashuvlarda, to'g'ridan-to'g'ri uchrashuvlarda qatnashib kelaman. Albatta, bu mehmonlarni o'zini bilan uchrashni o'zi juda ham qiziq hisoblanadi, chunki ular O'zbekistonga juda katta qiziqish bilan qarashadi. Bizning sohamizda bo'layotgan, xususan adliya sohasida bo'layotgan yangiliklarga juda ham katta entuziazm bilan qiziqib qarashadi. Shijoat, kuch va g'ayratga to'la bu yoshlarga qarab, ochig'i havas qilmaslikning iloji yo'q. Ularning yurt kelajagi uchun astoydil harakat qilayotganlari munosib baholanib, har tomonlama qo'llab-quvvatlashda ham gap ko'p albatta. Yoshlar bilan bo'lgan samimiy muloqotlarimiz davomida ularning orzu niyatlari, voris sifatida yetishib kelayotgan tengqurlariga tilaklari bilan qiziqdik. Biz yoshlarga bugungi kunda imkoniyatlar eshigi keng ochilgan. Xorijda deysizmi yoki boshqa joylarda o'sha amaliyot o'tash, birin tajribasini oshirish faqatgina bizdan talab etiladigan narsa o'qish, o'rganish, o'z ustimizda ishlash, tanbehlardan o'rinli xulosa chiqarish hisoblanadi. Davlatimiz tomonidan shu yoshlarni qo'llab-quvvatlanishini bevosita hozir yaratilgan imkoniyatlardan ham ko'rishingiz mumkin. Masalan, hozirda xalqaro chet el sertifikatlarini yaxshi darajaga ega bo'ladigan bo'lsangiz, davlat sizga sertifikat uchun topshirgan mablag'laringizni qoplab beradi. Yoki top 1000 talikka kiradigan universitetlarda o'qib keladigan bo'lsangiz, sizni ish haqi ustamangizga qo'shimcha haq to'lanadi. Mana shunday yaratilayotgan sharoitlar ostida biz albatta davlat bizga bergan imkoniyatlardan foydalangan holda biz unga o'zimizni kuchimiz va harakatimiz bilan uni rivojiga o'zimiz hissamizni qo'shimiz shart deb hisoblayman. Kelajakda masalan eng kattasi shundaki, O'zbekistonda qabul qilinayotgan yangi qonunlar va boshqa turdagi normativ huquq hujjatlarini professional tarzda qabul qilinishi, O'zbekistonning shart-sharoitlariga mos ravishda ishlab chiqilishi, bunda xalqning xohish-irodasini inobatga olinishi va boshqa turdagi mezon asoslarga ko'ra o'lchab, undan keyin esa bu ushbu hujjatlar qabul qilish bo'yicha qaror qabul qilinishida o'z hissamni qo'shmoqchiman. Ya'ni normativ huquq hujjatlarini rostakamiga professional tarzda ishlab chiqilish mexanizmini O'zbekistonda yaratish bo'yicha yangilash bo'yicha takliflar kiritmoqchiman. Bu uchun esa biz o'z ustimizda albatta doimo ishlab borishimiz kerak. Adliya boshqarmasi tizimida ishlaydigan kadrlarning 60% yoshlarni tashkil qiladi. Bu albatta davlatimiz tomonidan yoshlarga ishonch bildirilayotganligidan davlat beradi. Qaysidir ma'noda yoshlar ham bildirayotgan ishonchni oqlashga sidqidildan harakat qilishyapti. Odam o'z ustida ko'proq ishlashi kerak, harakat qilishi kerak. Masalan, bitta ish boshlaganda, yarim yo'lga kelganda tashlab qo'yish kerak emas u ishni. Bo'ldi, men o'zi qila olmasa ekan, men bu narsani qo'limdan kelmasa ekan deb menimcha tashlab qo'yish kerak emas. Oxirigacha qo'ldan kelgancha harakat qilish kerak. Har bir yosh o'zi tanlagan kasbini qanchalik to'g'ri ekanligini qanday qilib bilsa bo'ladi. O'z misolimda aytishim mumkinki, bu mehnat faoliyatida ishlayotgan paytingizda sizni o'zingizda g'ururlanishingiz, o'zingizni qilayotgan ishingizdan g'ururlanishingiz va bunda siz qandaydir o'zingiz ishingizda qandaydir rol o'ynashingizni his etishingiz muhim hisoblanadi deb o'ylayman va shundagina faqat o'zingizni qilayotgan ishingizdan faxrlanayotganingizdagina siz to'g'ri yo'lda ketayotganingizni tushunishingiz mumkin deb o'ylayman. Adliya vazirligi salohiyatli, o'ziga ishongan va yurt ravnaqiga o'z hissasini qo'shish istagidagi barcha yosh kadrlar uchun doimo eshiklari ochiq bo'lib, ularni rag'batlantirish va qo'llab-quvvatlashdan aslo to'lmaydi.